Damas avtomobilida 905 avtosignalisi qo'yilgan, mejigar yurgizadigan qilingan. Xullas, скорость датчик yasashni tugatib qo'yamiz. Mana bu massa berib qo'yganmiz, buni temirda ham ayna cho'tkani, buni cho'tkani temiridan chiqarib yasaganmiz. Simini mana ko'rinyapti turgan bo'lsa, mana холостой датчик, mana bu tomon shu temirga simini ulab turib massaga qatirib qo'yganmiz. Bu tomonni mana massaga tegmay, скор ga solganda massaga tegmaydigan qilib qilganmiz. Mana скор dasi yasalgan, mana зрента, tagiga зрента qilib olib, холостой bo'lganda tegadigan qilib, mana shunday скор da mashina yurib ketmaydi, mana tegmayapti, холостой qilganda tegyapti. Mana shunday qilib yasaladi скор датчик Damasda ham. Mana kabelini shunday o'tgan, хомут ga qatirib turib, rele 85 ga ketgan. Mana u burchakka Damas avtomobilida mejigar скор датчик Damasda ham qilsa bo'ladimi deganlarga, pasos deymi, qilsa bo'laveradi endi, osonroq yuradigan bo'lsa, mana qilsa qilinaveradi. Mana скор датчик yasalgan troscha Damas avtomobilida. Mana massa bu yoqdan ko'rinsa ko'rsatib qo'yamiz. Mana borib kelaveradi, холостой tegadi. Mana yasalish sistemasi Damazda. Mana bu yerda ikkita хомут bilan qatirganmiz, ikkita хомут bilan qatirganmiz. Bu yerda bitta хомут bilan mana borib kelaveradi. Mana зрента tagiga qilib olamiz, massa olib ketmasin. Bu yerga massa olib ketsa, скор da ham qo'shaveradi. Shuni tagiga зрента qilinib qo'yiladi. Mana shu tomonni rele tomonga qilasizlar зрента, mana bu tomonini massa qilib qo'yasizlar. Mana bu tegib qoladida u temir, ana shuni hisobiga u tomonni massa qilasizlar, va massaga tegib qolaveradi. Mana зрента bo'lishi tegmaydi, mana massa холостой bo'lsa tegadi, xolos. Mana tayyor, mana shunday qilib Damazni ham скор dasi yasalsa bo'laveradi. Qolgan mashinalarda ham shunday yasalaveradi, shunaqa скор dasi yasasanglar bo'laveradi. Damas avtomobili tayyor, punktdan yurgizsa ham mashina yuryapti. Eshik knopkani yopib turgan bo'lsa, yurgizib ko'ramiz. Mana yurgizish knopkani bosib turamiz. Bosdingmi? Mana yurgizadi, yurgizdi. Mana emulyatorlar yonib turibdi, mana yurgizdi. Endi o'chirish knopkasini bosamiz, o'chirish knopkasini bosamiz. Mana o'chadi, o'chdi, bo'ldi. Shunaqa qilib yurgizsanglar bo'laveradi Damazni ham. Bo'ldi, qo'yaveraver. Shu bilan tayyor. Скор датчик yasashni ko'rsatib qo'ydi Damazni ham. Endi yangi shogirdlar uchun bu videolar, haja biladiganlar uchun emas, biladiganlarga eslatma, xolos. Damas avtomobili.